Kenja farzand bu maslahat so'ralmaydigan, faqat topshiriq beriladigan inson. Kenja farzand bu bolasini kimga qoldirishni bilmaydigan opalar uchun avtomatik yechim. Kenja farzand bu ota-onasining yoshi o'tgan, charchoq bosgan davrda tug'ilgan farzand. Unga bolalikdan yuk tushgan. Kenja farzand bu uydagi hamma ish egasiz qolsa, oxirida egasi o'zi bo'lib qoladigan odam. Kenja farzand bu fikr bildirsa, sen yoshsan deb eshitilmaydi. Sukut qilsa, boshidan hech narsa o'tmagan deb unutiladi. Kenja farzand to'yida ota-onasi mehmonlarni quchoqlab kutib oladigan emas, qo'llari titrab, kursida sokin o'tiradigan yoshda bo'ladi. Kenja farzand o'zining shaxsiy rejasi bo'lmaydi. Oiladagilarining o'zi unga reja tuzib berishadi. Kenja farzand bu ota-onasining suyanchi, oilaning oxirgi tayanchi. Hamma farzandlar hayot izlab uch tarafga tarqalganda jonga oro kiradigan farzand. Kenja farzand bu ota-onasining qadamiga qarab yurgan, ko'ngliga qarab gapirgan, yuragiga qarab yashagan farzand. Kenja farzand bu eng oxirgi bo'lib tug'ilgan, lekin hammadan oldin ulg'aygan farzand.